U ilk marta qon topshirgandan keyin uni shifokorlar to'la xonaga chaqirishdi. Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilyapsiz. Sizlar bilan men Muhammad Ali. Aziz do'stlar, hozirgi dasturimizda 2 milliondan ortiq bolalar hayotini saqlab qolgan odam haqida bo'ladi. Mana shu videoga like bosib qo'yishni va kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingizni so'rayman. Boshlang. Bu voqea 2 million bolakaylarni saqlab qoldi. Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. James Harrison yoshligida ko'krak qafasidagi murakkab operatsiyani boshdan kechirgandi. Uni bir nechta ignali tikishib, deyarli 13 litr qonni qayta quyishgandi. Lekin bu yigit o'ziga kelib sog'ayib keta oldi. Ana o'shandan keyin u o'ziga so'z bergandi. Qayta qon quyilishi tufayli uni hayoti asrab qolingandi. Shuning uchun ham u donor bo'lishga qaror qiladi. Ma'lum bo'lishicha uning qon turi juda ham noyob ekan. Shuning uchun ham Avstraliya hukumati uni hayotini million dollarga sug'urta qiladi. Undan balog'atga yetgandan keyin ilk donorlik qonni olishadi va uni o'rganib chiqishadi. Keyin esa uni shifokorlar bilan to'la xonaga, majlisga chaqirishadi. Ular Jamesni qonida juda ham noyob xususiyatli modda ko'p miqdorda borligini aytishadi. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kilogramga semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kilogramga ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Bu modda homilador ayollar va bolalarni rezus faktorlari turli xil bo'lgan vaziyatlarda bolalar hayotini asrab qolishiga xizmat qilardi. Agarda qon tarkibida bunday modda yetishmasa, homila tushishi olib kelar edi. Jamesni qondan immunoglobin deb ataladigan dorilar tayyorlay boshlaydilar. Ma'lum bo'lishicha, bu modda Jamesning qoniga operatsiya paytida quyilgan qon bilan birga kelib qolgan ekan. Ana shu voqea tufayli James onasining qornida bo'lgan bolakaylar hayotini asrab qolishga muvaffaq bo'lgandi. Shuning uchun ham donorlik James hayotdagi asosiy maqsadiga aylangandi. Hozirda James 83 yoshda. U topshirgan qonlar soni 2011-yilga kelib 1000 tadan ham ortib ketadi. Va Guinnessning rekordlar kitobidan joy oladi. Bu yillar mobaynida u 2 milliondan ortiq bolakaylar hayotini asrab qolgandi. Bu oilalar orasida o'z qizi ham bor edi. Jamesdan yordam ko'rgan oilalar undan juda ham minnatdor ekanini ta'kidlashmoqda. Lekin qonunlarga ko'ra James yoshidagi insonlarni donorlik qilishi taqiqlab qo'yilgan. Lekin shifokorlar bunday dorilarni tayyorlashni boshqacha usulni topishga muvaffaq bo'lishga erishdilar. 2015-yilgacha barcha antirezus dorilar aynan Jamesning qonidan tayyorlangandi. U oxirgi marta 2018-yilning may oyida qon topshirgan. Shubhasiz James Harrison ismini milliy qahramonlar ro'yxatiga kiritish kerak. Balki shunday qilishgandir ham. U Avstraliya ordeni bilan ham taqdirlangan. Sizchi? Hech qon topshirib ko'rganmisiz? Yo'qmi? Unda topshirib ko'ring, balki sizning qoningizda ham noyob modda bordir. Bunday bo'lmagan taqdirda ham sizning qoningiz kimnidir hayotini saqlab qolishi mumkin. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib kanalga obuna bo'lishni, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang.